Dünyadaki en katta ve güzel meyveli ormanlar Orta Osiyo'nun gavharı bulmuş Kırgızistan hududunda joylashgan ekan. Güzel Arslanbob daryosu vodiysi de ular qariyb 600 bin gektarını egallaydi. Salom dostlar, bugün Orta Osiyo'nun sharqida joylashgan güzel Kırgızistan haqida o'rganib chiqamiz. Kırgızistan o'z sarhadlarini shimolda Qozog'iston bilan, g'arbda O'zbekiston bilan, janubda Tojikiston bilan, sharqda esa Xitoy bilan bo'lishadi. Bu o'lka Kırgızistan yoki Qirg'iz Respublikasi deb ham ataladi. Mamlakat hududi 199.951 kvadrat kilometr maydonni tashkil etadi. Hamda hududi bo'yicha dunyoda 87-chi o'rinda turadi. Qirg'iziston aholisi 6 million 735.000 kishidan ortiq bo'lib, aholisi bo'yicha dunyo reytingida 109-chi o'rinda turadi. Qirg'iziston aholisining 78%ini qirg'izlar, 15%ini o'zbeklar, 4%ini ruslar va qolgan qismini uyg'ur, dungan va boshqa millat dagilar tashkil etadi. Qirg'iziston aholisining 90%ini musulmonlar, 7%ini xristianlar va qolgan qismini boshqa dinga e'tiqod qiluvchilar tashkil etadi. Ta'kidlab o'tish joizki, Qirg'iziston hududida juda ham go'zal va salobatli masjidlar barpo etilgan. Bu masjidlar tabiiyki, buyuk qirg'iz millatining islom dini va madaniyatiga bo'lgan cheksiz muhabbatini aks ettiradi. Endi esa Qirg'iziston iqtisodiyotiga yuzlansak, xizmat ko'rsatish va qishloq xo'jaligi Qirg'iziston iqtisodiyotining asosiy bo'limlaridir. Ishlab chiqarish ham Qirg'iziston yillik yalpi ichki mahsulotining 20%dan ortiq qismini tashkil etar ekan. 10 milliard 930 million dollarlik yillik yalpi ichki mahsulot bilan Qirg'iziston dunyo reytingida 141-chi o'rinda turar ekan. Aytib o'tish joizki, mamlakat iqtisodiyoti yildan yilga tobora o'sib bormoqda. Qirg'iziston 1991-yil 31 avgustda Sovet Ittifoqidan ajralib chiqib, o'z mustaqilligini e'lon qiladi. Qirg'izistonda davlat tili qirg'iz tili bo'lib, rus tili qo'shimcha rasmiy til hisoblanadi. Hamda o'lkada ikkinchi eng ko'p gaplashiladigan til o'zbek tilidir. Qirg'izistonning poytaxti Bishkek shahri bo'lib, bu shahar O'rta Osiyodagi eng go'zal va maftunkor shaharlardan biridir. Ayni Bishkek shahrida 1 milliondan ortiq aholi istiqomat qilar ekan. Kosmonavtlarning ta'kidlashicha, yer yaqinidagi orbitada Qirg'izistonning mashhur issiq ko'li odam ko'ziga o'xshab ketar ekan. Ko'l Qirg'izistonning shimoli sharqida joylashgan bo'lib, dunyodagi eng katta tog' ko'llaridan biridir. Hamda ushbu ko'l Tyanshan tog' tizmasida joylashgandir. Ko'l maydoni 6326 kvadrat kilometrni tashkil etadi. Chuqurligi 700 metrgacha yetar ekan. Ko'lning suvi musaffo va sho'rdir. Ko'lga 50dan ortiq daryolar quyilib turar ekan. Bu ko'lning go'zalliklarini ko'rish uchun har yili 1.5 milliondan ortiq turistlar tashrif buyurar ekan. Nafaqat issiq ko'l, balki Qirg'izistonning go'zal tog'lari va tabiati butun dunyo sayohatchilarini o'ziga jalb qilib kelmoqda. Do'stlar, sizga Qirg'iziston haqidagi videoim yoqgan bo'lsa, like bosib, kanalimga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Sizlar uchun foydali va manfaatli videolarni ulashishda davom etaman.